Maktabdagi ta'lim jarayonlarida o'quvchilarning fanga qiziqishi, darsni o'zlashtirishi ko'p jihatdan o'qituvchiga bog'liq. Qaysi muallim zamonaviy o'qitish texnologiyalaridan keng foydalansa, o'quvchilar dars uchun ham bu jarayonga qiziqishi ham ortib boradi. Aniq va tabiiy fanlar yo'nalishida tahsil beruvchi o'qituvchilar o'rtasida o'tkazilayotgan olimpiada bilim, malaka almashish, zamonaviy pedagogik usullar bilan tanishish uchun qulay platformaga aylandi. Olimpiadaning birinchi kunidagi jarayonlardan hamkasbimiz lavha tayyorlagan. Mazkur olimpiada 2021-2022 o'quv yilidan boshlab matematika fani bo'yicha eng ilg'or ijodkor tashabbuskor o'qituvchilarni qo'llab-quvvatlash, ularning kasbiy mahoratini ro'yobga chiqarish maqsadida respublika bo'yicha 3 bosqichda tashkil etilgan edi va unda jami 6000 nafardan ortiq o'qituvchilar ishtirok etgandi. O'qituvchilar olimpiadasi ko'p sonli pedagoglarning talab va istaklari asosida 2022-2023 o'quv yilida matematika fanidan tashqari kimyo, biologiya, fizika fanlari bo'yicha ham o'tkazilishi yo'lga qo'yildi hamda unda jami 30 mingdan ortiq o'qituvchilar ilk bosqichda saralandi. Bu kabi olimpiadalarda har doim an'anaviylik talab qilinadi. Bu tabiiy hol. Bu yerda ham o'qituvchidan juda yuqori malakani talab qiladigan, tajriba talab qiladigan, bilim talab qiladigan, kerak bo'lsa kreativ yondashuvni talab qiladigan topshiriqlar yaratildi. Shu paytgacha o'quvchilar o'rtasida o'tkazilgan olimpiadada qatnashib, fikr almashib yurgan edik. Mana shu yildan boshlab o'qituvchilarda keyin boshlandi. Xudo xohlasa hamma o'qituvchilarga omad tilayman. Shuningdek, o'quvchilari kimyo fani bo'yicha xalqaro olimpiadada g'olib bo'lgan o'qituvchilar ham bilimlarini sinovdan o'tkazdilar. Akademik litseyda ishlaganman. O'quvchilarim viloyat olimpiadasi, shahar olimpiadalarida yutishni boshlagan. O'tgan yil aka-uka Sharipovlar respublika bosqichining 3-chi bosqichiga yetib kelgan. Xalqaro olimpiadaga yo'llanmani olgan va u hali 9-chi sinf o'quvchimiz. Kelasi yil oltin medalni rejalayapmiz u bilan ham. Mana bugun bu yerga olimpiadada ishtirok etyapmiz. Savollar yaxshi tuzilgan. Harakat qilamiz endi. Xalqaro olimpiadalar 5 ta fan: matematika, kimyo, fizika, biologiya va IT yo'nalishida o'tkaziladi. Shu bois bugun aniq va tabiiy fanlarni o'qitish va o'rganishga bo'lgan talab yuqori. Shaxsan men 2019 yili xalqaro kimyo olimpiadasi Parijda bo'lib o'tgan kumush medalni olganman va o'sha 2019 yili xalqaro Mendeleyev olimpiadasida bronza medalni qo'lga kiritganman. Bugungi olimpiada savollari juda ham qiziq, chunki ilm fanda kunma-kun har xil yangiliklar bo'lib boryapti va bularga ketidan qolmasdan bularga biz o'rganib borishimiz kerak har birini. Olimpiadada har bir hududdan 12 nafardan barcha fanlar doirasida jami 168 nafar o'qituvchi ishtirok etdi. Olimpiadalarda yoshligimda qatnashmaganman. Qatnashib g'olib bo'lish niyatida bo'lganmiz. Lekin mana 20 yil o'tdi, bu niyat amalga oshyapti. Mana hozir o'qituvchilar olimpiada respublika bosqichida turibmiz, ishlab chiqdik. Savollari ham o'qituvchilarga munosib darajada tuzilgan. O'quvchilarga tushgan paytda bu juda qiyin misol degan fikrda edik, lekin o'zimizga tushgandan keyin o'qituvchilarga munosib yaxshi savollar tuzilgan. Albatta, hali aniq so'zni aytish uchun ertangi kun bor. Asosiysi g'olib kim ekanligi emas, aksincha ta'lim taraqqiyotida o'qituvchining o'z bilimi va tajribasini ko'rsatish maqsadida maydonga chiqa olganidir. Bu shubhasiz o'quvchilar uchun ham katta motivatsiya beradi.